بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز مسلمان مؤمن برادرلر رمضان كريمنين آخر لا بارتكن نوبتتاگه kunida siz bilan suhbat qiladigan mavzumiz jahlning so'nggi nadomati jahlning so'nggi pushaymonligi borasida bo'ladi inshaalloh karim. Biz jahl deb ishlatadigan bu so'z, bu ma'no arab tilida to'rdan to'ri al-jahlu ko'rinishda keladi, lekin uning ma'nosi jaholat, bexabarlik, islomdan bexabarlik kabi ma'nolarni yoki ikkinchi ma'nosi nodonlik kabi ma'nolarni ifoda qiladi. O'zbek tilida jahl deb ishlatadigan so'zimiz esa arab tilida g'azabun, al-g'azab bizning o'zbek tilimizdagi g'azab so'zining to'g'ri ko'rinishda keladi. Al-g'azab. G'azab so'zi Qur'oni Karimda juda ko'p keladi. Ba'zan Alloh taologa nisbat berilib kelsa, ba'zan payg'ambarlarga nisbat berilib keladi. Ba'zan esa mu'min musulmonlarga nisbat beriladi. Ba'zan g'azab madh qilinsa, ba'zan mazammat qilinadi. Keling, yaxshisi bu mavzu borasida dinimizning eng go'zal va sara ta'limotlari bilan tanishib chiqaylik. Eng avval g'azab haqidagi ulamolarimizning ta'riflaridan xabardor bo'laylik. Al-g'azabu g'alayanu damil qalbi talaban lidaf'il mu'zi 'inda khashyati wuqi'ihi. Al-g'azabu g'alayanu damil qalbi talaban lidaf'il mu'zi عند خشية وقوعه أو طلبا لانتقام ممن حصل له منه الأذى بعد وقوعه. غزب بو قلبتاگی yurakdagi qonning g'alayon urushidir. Azor bergan tomonning azorini daf qilish uchun shuning talabida o'sha azor bergan tomonning azori kelishidan tegishdan qo'rqib uni daf qilish uchun qalbda g'alayon qiladigan qonning demak mahsuliga g'azab deyiladi. Yoki kimdan azor yetgan bo'lsa, kimdan yomonlik yetgan bo'lsa, o'sha tomondan intiqom hosil qilishlikni talab qilishlikka ham g'azab deyiladi. Ya'ni g'azabi chiqqan odam darrov g'azabini chiqargan tomonga adovat qiladi, uni yo'q qilib tashlagisi keladi, xovurni shu yo'l bilan go'yoki sovutmoqchi bo'ladi. Aslida bu ta'rif eng go'zal ta'rifdir g'azab haqida. Istilohiy ta'rifi bo'yicha esa Ibn Arafa rahimahulloh g'azab haqida aytadilarki, "Al-g'azabu minal makhluqin shay'un yudakhilu qulubahum va minhum mahmudun va madhmumun." Makhluqlardan bo'ladigan g'azab ularning qalblariga kirib, ya'ni qalblariga ta'sir daxil qiladigan bo'lib, goho u maqtalgan bo'ladi, goho esa tanqid qilingan g'azab bo'ladi. Fal madhmumu ma kana fi ghayri al-haqq. Qaysi g'azab mazammat qilinadi, tanqid qilinadi? Haqdan tashqari bo'lgan, nohaq bo'lgan g'azab tanqid qilinadi. Wal mahmudu ma kana fi janibi ad-din wal haqq. Dinga va haq tomonida bo'lgan g'azab esa maqtalgan g'azab deyiladi. Wa amma ghadabullohi ta'ala fa huwa min sifatil af'ali lillahi azza va jall. Alloh taolaga g'azab nisbati beriladi Qur'onda dedik. G'azab al-ghadabu Alloh taoloning demak fe'li sifatlardan bo'lib Alloh azza va jallaga u zotning jaloliga muvofiq loyiq bo'ladi. Haqiqatda shunday.
وأما لازم الغضب فهو إنكاره على من عصاه ومعاقبته إياه. نما يجون الله تعالى غضب لازم بليابد فيلي صفات dedik الله نين غضب قلشنا چونكي الله تعالى عاصي بوغان بنداني وش اسيان فيلني إنكار قلش اچون وأنين أوزنيجنا إقاب قلش اچون الله تعالى غضب فيلي صفات لازم بليابد ديابد ابن عرفة رحمه الله تعالى. قرآن الكريم ده الله سبحانه وتعالى نسبة برلين غزب مثال ده وش بآيات نقشمز ممكن بآيات مائدة سورة سنين 60 آيات دور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أأنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضلوا عن سواء السبيل صدق الله العظيم. سيز أي محمد عليه السلام أيتين سيزلرغي اللهنين حزوردغي بندن هم كورا يمان راق سوابنين سواب بيردى قشترنا اچيدى بندن هم كورا يمان راق سوابنين خبرنى بيرايمى. Kim Allohning la'natiga uchragan bo'lsa, g'azabiga duchor bo'lgan, maymun va cho'chqaga aylantirilgan va tog'utga ibodat qilgan bo'lsa, ana o'shalar yomon martabadagi va to'g'ri yo'ldan butunlay adashgan kimsalardir, deyapti Alloh taolo. Shunday deb ayting. Ya'ni o'zlari shunday ulkan qo'shtirnoq ichidagi savobga, ya'ni albatta azobga, Allohning g'azabiga la'natiga uchrab turib, yana musulmonlarning Allohga va u nozil qilgan narsaga iymon keltirganlari uchungina ayblashlarini ularga kim qo'yibdi deysiz? Bu bunga misol. A payg'ambarlari esa Alloh taoloning nabiylari qachonki Alloh taologa osiylik bo'lganda g'azab qilganlar, g'azablari chiqqan. Bunga misol qilib A'rof surasidan keltiramiz ushbu oyat karimani. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي. حضرت موسى عليه السلام الله تعالى بلن راز ايتش جن تر تاغ كتكنلر ده ورن لرغة أكلر حارون عليه السلام ده ورن بسر خلب قومنا تور يلده ثابت ترش لك بيرب كتكنلر ده قوم بزاق لرغة سغنب قويده payg'ambarning aytganidan chiqib qo'ydi. Shunda Hazrat Musa alayhisalom qavmiga afsus qilgan holda, g'azablangan holda qaytdilar va dedilarki, mendan keyin menga qanday ham o'rinbosar bo'ldilaringa dedilar. Mana shu oyat karimada g'azab Musa alayhisalomga nisbat berilyapti. Demak, bu g'azablar yuqoridagi Alloh taologa oid bo'lgan g'azab, jahl va payg'ambar alayhisalomga oid bo'lgan bu g'azablar mazammat qilinmaydi, ya'ni mahmud maqtalgan g'azablar bo'ladi. Chunki Alloh taolo insonga bu fe'lni qo'shib bergan, yaratgan. Bu fe'l albatta insonga kerak. Agar inson g'azabdan xoli bo'lsa, na'udhu billahi min zalik, bundan panoh so'raymiz. U inson subutsiz, hamiyatsiz, rashksiz inson suratdagi hayvondan farq qolmay qoladi. Shuning uchun insonga g'azab o'z me'yorida zinat bo'ladi. Ayniqsa erkaklarga bu borada, ayniqsa rahbarlarga bu borada o'z me'yorida va adolatda g'azab zinat bo'ladi. Lekin g'azab me'yordan oshib ketsa, egasi uni jilovlay olmasa, u egasiga mazammat bo'ladi. Buni biz Alloh taoloning Qur'oni Karimdagi ushbu oyatdan bilib olamiz. Taqvodor bandalarga tayyorlab qo'yilgan ne'matlar haqida xabar berib, so'ngra o'sha taqvodor bandalarni sifat qilar ekan, Alloh taolo marhamat qiladi. Allazina yunfiquna fis-sarra'i va-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-afina 'anin-nas wallohu yuhibbul muhsinin. Taqvodor bandalar bular farovonlik, yengillik kunlarida ham, tanglik, og'ir sinov kunlarida ham nafaqa qiladilar. G'azablarini ichga yutadilar
va g'azablarini chiqargan odamlarni kechira oladilar. Ana ular yaxshi odamlar, muhsinlardir. Alloh taolo esa ularni yaxshi ko'radi, deyapti. Mana shu yerda Alloh taolo val kazim lug'atini ishlatdi Qur'onda. G'azabni butunlay yo'qotib yuborish emas, balki g'azabni jidovlash ma'nosini ifoda qiladigan kazuma fe'li ishlatilyapti. G'azabni tiyish, g'azabni ichga yutish degan. Alloh taolo bizga g'azabni umuman yo'qot deb buyurmayapti, birodarlar, bu to'g'ri ham bo'lmaydi. Balki g'azab jilovlanishi kerak va o'z vaqtida ishlatilishi kerak. Masalan, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'ta halim, o'ta yuvosh, o'ta hayoli zot bo'lganlar va g'azablarni nihoyatda tiyganlar. O'zlarining shaxslarga bo'lgan tajovuzlarini kechirardilar. Lekin Alloh taoloning haqqida bo'lgan tajovuzlarga kelganda sherday haybatli bo'lib g'azablari qo'zir, g'azablari chiqqani esa u zotning muborak yuzlari qizarib ketishdan bilinar edi, deyiladi siyrat kitoblarida. Alloh taolo yana kalomi sharifda va naktubu ma qaddamu va atharahum degan. Biz ularning qilgan keltirgan amallarini ham yozamiz va ularning izlarini ham yozamiz degan. Bandaning izi banda qilib ketgan amallar va bandaning farzandlari bo'ladi. Endi bizning izimiz yoziladigan bo'lgandan keyin g'azabga oid va g'azab borasida ulamolarimizning bu qavliga quloq soling azizlarim. Man kana sari'an fi ghadabihi kana sayyi'an fi xulqihi va muomalatihi. Kimning g'azabi tez bo'lsa, o'ta tez odamlar bo'lsa, uning xulqida va muomalasida yomonligi ham xuddi shunday bo'ladi. Idh lil ghadabi atharun sayyi'atun. G'azabning yomon izlari bordir. Va khatiratun ala qalbil ghadibi va lisanihi va jawarihihi va mujtami'ihi. Au mujtami'ihi. Demak, g'azabning yomon izi bordir. Va g'azab qilguvchining qalbiga, uning tiliga, uning a'zolariga va uning jamiyatiga yomon ta'sir qiladigan, demak, izlari bordir. Demak, g'azab insonning qalbiga, uning tiliga, uning a'zolariga, uning jamiyatiga o'zining yomon izini qoldirar ekan. Bular qaysilar? Fa min atharil ghadabi ala alqalbi. Birinchisi, g'azabning qalbda qoldiradigan iziga misollar. Al-hiqdu والحسد والكراهية والبغضاء والحزن وهكذا. Ya'ni g'azab qilgan odam g'azab qilaversa, u insonning qalbida hiqtu adovat, hasad qilish, yomon ko'rish, g'azablanish, adovat qilish, mahzun bo'lish kabi hislatlar qoladi. G'azab egasining, g'azab qilgan odamning qalbida ana shu narsalarni qoldiradi. Wa min atharil ghadabi ala lisan. G'azab qilgan odamning tilida g'azabning qoladigan izlariga misol as-sabbu, so'kish, va shatamu, haqoratlashish, val fahshu, fahsh gaplar fil qawli, ya'ni fahsh gap so'zlar, va shamata, so'kishish, val istihza, masxara qilish, ya'ni kulish ustidan, val g'iba, va ifsharu sir, g'ibat qilish va sirni oshkor qilish. Darrov g'azabini chiqargan odamni sirini odamlarga oshkor qilish, masalan, bular g'azabning, g'azab qilgan odamning tilida qoladigan yomon izlaridir. Va min atharil ghadabi ala al-jawarih, ya'ni jawarihil ghadib, g'azab qilgan odamning a'zolarida g'azabning qoldirgan izlariga qarang. Ad-darbu wal-qital, urush, wal-qatl, o'ldirish yoki urushish, wal-ihana wat-ta'zib, sotqinlik qilish, azob berish va hokazo. Shular qoladi. Ya'ni uning a'zolarida. Va min atharil ghadabi ala al-mujtama'i, ya'ni mujtama'il ghadibi, g'azab qiladigan odamning jamiyatda qoldiradigan g'azabining yomon izlari bor. Al-xisom va niza', husumatlashish, nizolashish. Wal adawatu wal baghdo, adovat qilish,
والبغضاء بين الناس odamlar orasida yomon ko'rishlikni hosil qilish. Bular demak jamiyatga ta'sir qiladi. Ko'rdingizmi? G'azabning nafaqat bu qarshi tomonga, balki g'azab qilgan odamning o'zining qalbiga, tiliga, a'zolariga va u yashayotgan jamiyatga mana shunchalik yomon izi bor ekan, izlarimizni Alloh taolo yozishini Qur'onda xabarini berdi. Biz demak g'azabni endi jilovlashga boshqalardan ko'ra haqliroq bo'lamiz. Valida nahan nabiy sallallohu alayhi va sallam anil g'azabi fi vasiyatihi al vajizatil balighatil jami'ati. Shuning uchun payg'ambar alayhisalom menga vasiyat qiling, menga tavsiya qiling degan bir kishiga javoblarida va u zotning bu tavsiyalari jami'a jamlovchi, balog'atli hamma ma'noni o'zining ichiga qamrab olgan edi. Fa'an Abi Hurayra radhiyallohu anhu anna rajulan qala lin-nabiy sallallohu alayhi va sallam awsini. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinyapti. Bir odam payg'ambar alayhisalomga kelib, menga tavsiya qiling, ya'ni menga nasihat bering dedi. Qala an-nabiy sallallohu alayhi va alihi va sallam, payg'ambarimiz esa la taghzab, g'azablanma dedilar. Faraddada miroran, buni bir necha marta qaytardilar. G'azablanma, g'azablanma. Ravohul Buxoriy. Bu hadisni Imomul Buxoriy rivoyat qilganlar. Keyinchalik o'sha odamning o'zi, savol bergan odamning o'zi eslaydilarki, nima uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 3 marta nasihat so'rasam ham 3 marta ham bir xil javob berdilar, g'azablanma deb desam, butun yomonlik hammasi shu g'azablanishlikning evaziga kelar ekan degan ekan. Dar haqiqat fa hadzal hadis yadullu ala anna al-ghadaba jima'u sharri. Bu hadis sharif dalolat qilyaptiki, g'azablanish butun yomonlikni jamlanishi ekan, hammasi ekan. Va inna at-taharruza minhu jima'u al-khayr. Endi g'azablanishlikni to'xtatish, g'azabni jilovlay bilish esa demak butun yaxshilik ekan. Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu ham payg'ambar alayhisalomdan so'raganlar rivoyat qilinyapti Imom Ahmadni rivoyatlarida. Mada yubaiduni min g'azabillahi ya Rasululloh. Ey Alloh rasuli, meni Allohning g'azabidan nima uzoqlashtiradi deb so'rasalar, qala nabiy la taghzab. G'azablanma degan ekanlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam. Mu'oz ibn Anas al-Juhanidan Imom Ahmad, Abu Davud va Imom Tirmiziy va Ibn Majolar rivoyat qiladilarki, Mu'oz ibn Anas otasidan, otasi esa payg'ambar alayhisalomdan rivoyat qiladilar. Qolan nabiy: "Man kazuma g'aydon va huwa qodirun ala an yunfizahu. Da'ahu Allahu azza va jall ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamah hatta yukhayyirahu Allahu min al-hur ma sha'a." Kimdir jazolashga qurbi yeta turib, qasos olishga imkoni bo'la turib, ammo g'azabini tiysa, Alloh taolo uni qiyomat kuni butun xaloyiqlarning boshida tiriltiradi. Xaloyiqlarni boshiga chaqiradi. Va hatto xohlagan huru aynlarni tanlashlik imkoni unga beradi dedilar. Abu Hurayra esa radhiyallohu anhu Imom al-Buxoriy va Imom Muslimlar tomonidan qilingan rivoyatda payg'ambar alayhisalomning ushbu hadislarini keltiradilar. U zot aytdilarki, kuchlilik, palvonlik bu, ya'niki pahlavonlik, botirlik bu kuchda emas dedilar. Balki g'azabni jilovlay bilishda deganlar. Haqiqiy palvon odam g'azabini jilovlay olgan odamdir dedilar. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan yana Imom al-Buxoriy va Imom Muslimlar rivoyat qilgan ushbu muttafaqun alayhi hadisda Anasni o'zi guvohlik beradilar. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga 10 yil xizmat qildim. Lekin Allohga qasamki, biron marta menga uf
buni nega qilding yoki uf buni nega qilmading demadilar deganlar. Ya'ni biror marta payg'ambar alayhisalom Anas ibn Malikdan jahllarini chiqarganlarini ko'rsatmaganlar. Balkim jahllari chiqqandir, lekin payg'ambar alayhisalom uni ko'rsatmaganlar. Jahllarni jilovlay bilganlar va bu borada u zot butun ummatga go'zal o'rnak ko'rsatganlar. Ulamolarimiz insonga g'azablanishlikning demak yomon turlarini xabar berar ekan, uning iloji borasida ham tavsiyalar berganlar. Xususan ular aytadilarki, inson g'azablanganda a'udhu billahi minash shaytonir rojim desin. Chunki g'azablanish shaytondandir. Shayton esa a'udhu billahi minash shaytonir rojimdan keyin qochadi. G'azablangan odam tik turgan bo'lsa o'tirib olsin. Agar o'tirishi ham foyda qilmasa yotib olsin. Agar u ham bo'lmasa unda tahorat qilsin. Chunki shayton alovdan yaralgandir. Alovni esa suv o'chiradi. Yoki sukut qilsin dedilar. Va bunga dalil qilib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ushbu hadislarini keltirganlar: "Allimu va yassiru va la tu'assiru." O'rgatinglar, ta'lim beringlar, yengillashtiringlar lekin, ammo qiyinlashtirmanglar. Va idza ghadaba ahadukum falyaskut. Birortangiz g'azablansa, sukut qilsin dedilar. Imom Ahmad musnadlarda, Imom al-Buxoriy esa Adabul Mufrad kitoblarida rivoyat qilganlar. Yoki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam amr qildilarki, idza ghadiba ahadukum va huwa qa'imun falyajlis. Birortangiz g'azablangan mahalda tik turgan bo'lsa, o'tirib olsin. Fa in zahaba anhu al-ghadab wa illa falyastaji'. Agar undan g'azab kelsa ketdi, ketmasa unda yon boshlab olsin dedilar. Imom Ahmad, Abu Dovud va Ibn Hibbon Abu Zar al-Ghifori radhiyallohu anhu dan rivoyat qilganlar. Bu yuqoridagi oyatlar va hadislarni o'qilib ma'nosini tushunganimizdan so'ng biz o'z nafsimizga, o'zimizga o'zimiz nasihat qilib aytaylikki, fa iza aghdabaka ahadun minan nas, agar seni odamlardan biri g'azablantirsa, fala tatasarra' fil intiqam, qasos olishga shoshma, wal ihana wat ta'zib, unga ihonat qilishga yoki unga azob yuborishga shoshma. Va idza gharratka quwwatuk, agar sen quvvatingga, kuchingga ishonayotgan bo'lsang, quvvating seni mag'rurlantirayotgan bo'lsa, fatazakkar quwwatallohi fawqaka, sening ustingdagi Allohning quvvatini esla. Alloh subhanahu va taoloning ham g'azabi bordir. Allohning g'azabidan qo'rqsak, zero unga buyurilganmiz, o'zimiz ham g'azabimizni jilovlay olaylik. Har kuni, har doim boshqalarni kechira bilishlikni o'rganmog'imiz kerak. G'azab albatta kerak. G'azabni butunlay yo'qotib yuborishga buyurilmadik, balkim faqatgina uni jilovlashga. Agar g'azab butunlay olib qo'yiladigan bo'lsa, uni shoir Furqat aytganlaridek hilmi himori bo'ladi. Himar eshakning ustiga yuk ortib, uni yana qoziq bilan niqib qiynavoradilar. Ammo qancha ishlasalarda, qancha xo'rlasalarda bu jonivor miq etmay turadi. Qancha shanni yerga ursa-da. Ammo mu'min musulmonlar, insonlar bu jonivorning hilmiga havas qilmaydilar. Agar kimki shanini himoya qila olmasa, holbuki shanni himoya qilish bizga farz qilingan Allohning buyrug'i, o'zining obro'sini, oilasini, ahlini, farzandlarini himoya qila olmasa, obro'siga va oilasiga, vataniga, diniga tajovuz qilinganda ham hilm ko'rsataman desa, sabr qilaman desa, uning hilmi himoriy bo'ladi dedilar shoir Furqat rahimahulloh. Ya'ni eshakning hilmidan boshqa narsa emas. Chunki inson modomiki hayot ekan, vatanini, xalqini, dinini, tarixini, oilasini, o'zining obro'sini qo'rimog'i zimmasiga vojibdir. Faqat o'zining haqiga, hayotda odamlar orasida bo'lgan muomalalarda yomonliklar qilinadi. Ba'zan tushunmovchiliklar bo'ladi, ba'zan adashmovchilik bo'ladi, noto'g'ri gumonlarga ketishlar bo'lib qoladi. Shunaqa bo'lgan ishlarda agar kechira olsa,
g'azabini tiya olsa, mayda-chuyda xatolarga, nuqsonlarga ko'zini yuma olsa, ana u g'azab mahmud g'azab bo'ladi. Maqtalgan g'azab bo'ladi. Talab qilingan g'azab bo'ladi. Baravar azizlar, jahlga erk berilishlikning nadomati ziyonkordir. Ya'ni befoyda nadomatdir, befoyda pushaymonlikdir. Shuning uchun mashoyixlarimiz qizigan tanaga qaror berishdan qaytaradilar. Inson g'azablanib tanasi qiziganda qaror bersa, albatta qarori ertaga noto'g'riligi ma'lum bo'ladi. Hech vaqt qaror berishga shoshmang. Ayniqsa asablanganingizda, g'azablanganingizda, badaningiz qiziganda, ko'zingiz qonga to'lib, haroratingiz ko'tarilganda asla va asla qaror bermang. Sukut qiling, o'tiring, tahorat qiling, yaxshi narsalarni eslang va sovuganingizdan keyingina adolat bilan qaror beringki, qaroringizda zolim bo'lib qolmang. Va jahlingiz sizga zarar beruvchi, nadomat, yomonlik keltiruvchi so'nggi pushaymonlikka aylanmasin. Alloh taolodan bu ulug' Ramazon kunlarida barchamizga bu go'zal xislatlarni, ajoyib xulqlarni nasib qilishini so'rab qolamiz. Va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.